Bemanlik yoki hazil. Yaponiya teleshoulari. Yaponiya tarixi juda ham boy davlat, lekin bu davlatni yana o'ziga xos jihati bor. Yaponiya televideniyasidagi teleshoular ham butun dunyoga mashhur. Bugungi videoni ko'rgan har qanday inson bu fikr kimni xayoliga keldi ekan deya hayron qolishi aniq. Bu shouda ishtirok etishni kimlar orzu qilar ekan degan fikrlar ham tug'ilishi aniq. Bugun ko'rsatadigan Yaponiya teleshoulari haqiqat ekaniga odamni ishongisi kelmaydi. Yeyish mumkinmi yoki mumkin emas? Bu shou bir qarashda aqli zaiflar kasalxonasidagi xonani eslatib yuboradi. Nimagaki ishtirokchilar xonadagi o'simliklar, uy jihozlari, buyumlar, oyoq kiyimlarni ham tishlab ko'radilar. Nimagaki ko'rsatuv sharti shunday. Shartga ko'ra haqiqiy buyumdan iste'molga yaroqli buyumlarni faqat ana shu tishlab ko'rish yo'li bilangina aniqlash mumkin. Bu shouni ahmoqona deysizmi yo'qmi, lekin bu ko'rsatuvdagi buyumlarni iste'molga yaroqlilarni haqiqiylarga o'xshatib tayyorlagan oshpaz mahoratiga qoyil qolmasdan iloji yo'q. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidel olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kelib olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мой шумара барои миноксидил мегам, нам 7 мох пеш барои ришан дору гирифт сабда. Шумара метонен омада ямиджаб гирен. Интернети собсалда точкару. Рахим шавқатсиз идрок. Тора деб номланадиган шоуда иштирокчиларга турли саволлар берилади. Нотўғри жавоб берилса, иштирокчини мато билан ўраш давом эттирилаверади. Siz bu uskunan tagida necha daqiqa tura olgan bo'lardingiz? Bu shou shartlari dahshatli kinolarnikiga o'xshab ketadi. Bir filmda ham ana shunga o'xshash lavha bor edi. Agarda noto'g'ri javob bersangiz, sizni mumiyolab sarkofag ichiga joylab yuborishadi. To'g'ri teleshousi juda mashhur bo'lib ketdi. U haqida kompyuter o'yini ham yaratildi. AK Bingo. Bu juda ham qiziqarli shou bo'lib, bu shouda yaponiyalik AK48 guruhi qizlari ishtirok etadilar. Bir qaraganda bu shouni hech qanday noodatiy tarafi yo'qdek tuyuladi. Qizlar turli xil yangiliklarni muhokama qiladilar. Qo'g'irchoq kiyimlarini kiyib, kulgili suhbatlar quradilar. Bir-birini qulatish o'yinini ham o'ynaydilar. Birinchi bo'lib yutqazgan qizlarni duelga chaqirishadi. Bu qizlar shisha trubkadagi qo'ng'izni bir-birlari tomon puflashlari kerak bo'ladi. Qaysini qizni og'ziga qo'ng'iz kirib ketsa, o'sha qiz yutqazgan hisoblanadi. Dero. Bu o'yin shartlari ham juda oson. Bor yo'g'i xonadan birinchilardan bo'lib chiqib olish kerak xolos. Xonadagi ishtirokchilarni chuqur xonaga tashlashlari, suvli idishga tushirishlari, qum bilan ko'milishlari mumkin. Shart juda ham oson. Bor yo'g'i ana shu uch xonadan chiqib olinsa bo'ldi. Bu o'yinda ishtirok etish uchun juda ham katta iroda kerak. Odam Tetris. Yoshligingizda Tetris o'ynaganmisiz? Siz kerakli ko'rinishdagi shaklga ega bo'la olasizmi? Yo'q, unda suv to'la hovuzga qulashga tayyor turing. Bu o'yin sizni qanchalik uddaburon hamda egiluvchan ekanligingizni aniqlab beradi. Ana shunday gaplar do'stlar. Bu shoularda qaysi birida ishtirok etgan bo'lardingiz? Bu haqida albatta yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang.